Bugun energetika tizimida katta o'zgarishlar bo'lmoqda. Qilinayotgan ishlar jarayonidan sohaga yangi texnologiyalarni jalb etilayotganini ko'rish bilan birga mavjud energiya resurslaridan unumli va samarali foydalanishga alohida e'tibor qaratilayotganligini ham anglash mumkin. Shuningdek, aytish joizki, bugun energetika vazirligi tomonidan energiya resurslarini maqsadli yo'naltirish maqsadida iste'mol qilingan energiya uchun tabaqalashtirilgan narxlarga oid takliflar ilgari surilmoqda va bu o'z navbatida turli muhokamalarga sabab bo'lyapti. Muxbirimiz ayni bu borada fuqarolarning fikri bilan qiziqdi. Xabaringiz bor, yoqilg'i energetika resurslarining narxini o'zgartirish to'g'risidagi qaror loyihasi muhokamaga qo'yilgan edi. Bu qaror haqida xalqimiz qanchalik xabardor? Bunga qanday munosabat bildirishadi? Hozir ularning fikrlarini eshitamiz. 1-iyuldan boshlab elektr energiya va gaz narxini ijtimoiy norma asosida oshirish taklif etilmoqda. Bu haqda siz xabaringiz bormi? Men ijtimoiy tarmoqlardan o'qidim, xabarim bor. Ba'zilar uchun umuman og'ir yengil yo'q. Lekin oddiy xalq, masalan, bizlarga o'xshab pensionerlar endi har bir kunni pulini hisoblaydi-da. Yo'qdagi oyliklar oshishi hisobiga nimagadir menga bilinmayapti-da. Endi oilaviy byudjetga sal og'irroq ta'sir qiladi. Munosabatingiz qanaqa? Yaxshi. Pul beryapti-yu, bo'ladi. 1-iyuldan elektr energiya va gaz narxini ijtimoiy norma asosida oshirish taklif qilinyapti. Bu xabar eshitdingizmi? Munosabatingiz qanday? Eshitmadingizmi? Oshirilmasa yaxshi bo'lardi. Qaror haqida eshitdingizmi? Yo'q, eshitganman. Eshitganingiz yo'q. Oshirilsa, bunga munosabat qarshimi? Eshitdingizmi shu qaror haqida? Bugun eshitib qoldim men. Bunga fikringiz qanaqa, munosabatingiz? Endi qimmatlatmasa yaxshi bo'lardi. Endi hamma narsa iqtisoddan kelib chiqqan holda bo'lsa kerak menimcha. Hukumatimiz ham bir xalqni o'ylab bir qarorga kelgan bo'lsa kerak deb o'ylayman. Munosabatingiz qanaqa bunga? Albatta norozilik bildiramiz. Chunki pensionerman, ikkita studentim bor, yolg'iz ayolman. Men noroziman qizim. Endi bilmasam endi. Balki bizlar uni tejaydigan bo'lsak, qishloqlarga svetlar yetib borar. Balki. Bitta 100 so'm olsa ham u faqat oshdi degan hisobdi. Masalan, men kam ishlatsam ham, baribir byudjetga zarar. Menga. Sizning fikringiz qanday? Byudjetingizga qanday ta'sir qiladi? Prezidentimiz tomonidan olib borilayotgan hamma siyosat, qonunlarga 100% qo'shilaman, hech qanday qarshiligim yo'q. Rahmat. Bu bozor iqtisodiyotidan kelib chiqib qilinishi lozim bo'lgan narsa deb hisoblayman. Bu hammasi xalqning manfaati uchun qilinayotgan narsalar bo'lishi mumkin. Bugun energetika tizimida bo'layotgan yangiliklar keng jamoatchilikning e'tibor markazida desak, mubolag'a bo'lmaydi. Boisi hozirda iste'mol qilingan energiya uchun tabaqalashtirilgan narxlarga oid takliflar ilgari surilmoqda. Jumladan, elektr energiyasi uchun oyiga 250 kilovatt soatgacha 325 so'm. Hozirgi kunda bu narx 295 so'm. 250 kilovatt soatdan oshgan har bir kilovatt soat uchun 650 so'm. Tabiiy gaz uchun taklif etilayotgan yangi narxlar. Isitish mavsumi, ya'ni oktyabr-mart oylarida oyiga 700 kub metrgacha 410 so'm, ayni vaqtda 380 so'm. 700 kub metrdan yuqori har bir kub metr uchun 1200 so'm. Shuningdek, isitilmaydigan mavsum aprel-sentyabr oylarida oyiga 200 kub metrgacha 410 so'm. Hozirgi kunda 380 so'm. 200 kub metrdan yuqori har bir kub metr uchun 1200 so'm etib belgilanmoqda. Xo'sh, narxlar o'zgarishiga nima sabab bo'lmoqda? Aniqlik kiritish maqsadida Ustransgaz aksiyadorlik jamiyati mutaxassisi bilan suhbatlashdik. Hammamizga ma'lumki, energiya resurslarini oxir marta narxini oshirilishi 2019 yil 31 iyuldagi Vazirlar Mahkamasining 633 sonli qaror bilan belgilanib 15 avgustdan boshlab 19 yilda tabiiy gazni va elektr energiyasini energiya resurslarining narxi oshirilgandi. Mana salkam oradan 3 yil o'tyaptiki, energiya resurslarining narxlari oshirilmadi. Shu davrlarda pensiya, nafaqa, byudjet korxonasini ishchilarining oylik maoshlari qariyb 60%ga oshirildi. Inflyatsiya darajasi yiliga 10-14%ga oshdi. Endi mana butun ijtimoiy tarmoqlarda bugun muhokama bo'layotgan qarorimizni asosiy yana bir sabablardan biri xoh elektr energiyasida bo'lsin, xoh gaz, neft korxonalari yo'nalishida bo'lsin. Barchalarda bugungi kundagi
uzatış tizimleri hakikaten ko'p yil eksploatasiya qilishi natijasida bugün o'zini loyihaviy quvvatiga nisbatan kam hajmda elektr energiyasini tabiiy gazni yetkazib beryapti. Bularni o'z vaqtida kapital ta'mirlash, rekonstruksiya qilish uchun albatta jamiyat o'z tranzaksiyalar jamiyati daromad bilan chiqish kerak, yilni yakunlash kerak. Shu daromadlarni hisobidan gaz magistral gaz uzatish tizimini o'z vaqtida kapital ta'mirlashi hamda rekonstruksiya qilinishi lozim bo'ladi. Muhtasar qilib aytganda, energetika tizimida bo'layotgan o'zgarishlar mavjud resurslardan oqilona va samarali foydalanishni ko'zda tutmoqda.